Alibek bayraminglar esinglardan, meniki esimda to'g'risi. Harib bo'lib chiqqanimizni eslasam, rostdan harib bo'lgan ekanmiz deyoraman. Harib bo'lmasa, qishda sovuqda bizga nima keragi bor edi shu bayramda. Voy, sovuqda kostyum shim kiyib borish kerak. Hali kostyum o'zimga 6 размер katta. Hozir kiysam ham jicha katta turadi menga hali kostyum. Kiyib boriladi, dazmol shimga tufli kiyib, qishda tufliga bu, vomi? Galstuk ham shunaqa uzun shimni chiyitib olasiz, pochangizdan chiqib turadi tay uzunligidan. Qizlar ham xuddi shu formada kelish kerak, formani kiyib boshiga hali oq bantiklar taqishib yuboradi, hali paxtasi uzilmay qolgan g'o'zapayani singari qator olib, uydagilar videoga chiroyli chiqadi, betiga любой rangli narsani surkab qo'ysa kelisha olgan. Makiyaj paka hech qaysini ahli etmagan mana. Любой men qora kuyani surkab turibman, bunday qilib qo'ysam, voy zo'r chiqdi deb kelishavergan. Videoda zo'r chiqadi deb turib, hamma formada keladi, lekin bitta iflos bo'ladi. Uydagilar videoda alohida ko'rinib tursin bolam deb, hamma oq qora kostyum shim kiysa, unga oq kostyum kiygizib berishadi-yu. Haligi bola umrini oxirigacha maqtana olmaydi, to'g'risi. Bitta joyda maqtansin, sen pesga o'xshab ajrab turgansan-da, shunday to'shni gap eshitadi.